Assalomu alaykum do'stlar. Bugun biz jo'jalarga vaksina beramiz. Burniga. Ko'p odam Instagramda aytayapti, ko'ziga ham tomizish kerak deyapti. Buni aptekasiga bordik bizlar, yo'q, ko'ziga tomizmang. Kasal bo'lib qoladi deyishyapti. Endi biz burniga tomizamiz bo'ldi. Qani bismillah. Bashiga asta tashib qo'yaversak. Bu qadar bo'ladi, biladi. Biladi, ishkamsiz. Qanaqa kerak? Xo'p, bir so'q qolib ketgan. Mana endi. Mashina bunga bir tomchi, bu bunga asta. Bu bunga bir tomchi mashina qo'yib, aytib ketsin. Hadi, endi qoldi. Vaksinada do'stlar. Asta. Okey. Ana bilan qilgan. Hadi bunga bir tomchidan tomzi ekan. Hadi bunga bir tomchidan mashina cho'gamiz. Okey. Mashina qatorlarda olishanga, ana stroga aytib bergan, stroga usul qiladi. Ona stroga aytib berishdi. Mana aka do'stlar, hozir jo'jalarimizga dori bo'ldik. Endi ishtahasi ochilib suvni uryapti bular. Suv ichib qo'ydan beri. Vaksina qildik. Kommentariyaga javoban aytib ketinglar, o'zida ko'ziga qilinami, ko'ziga ham. Men faqat burniga dori berdim-da. Agar javoblar aytsanglar, kimniki ko'playga yig'sa, ana shunga qarab yana dori olib kelib ko'ziga ham sepamiz.